Koronavirusni bir marta yuqtirgan bo'lsangiz, uni qayta yuqtirishingiz mumkinmi? Bunga javob berishdan avval immun tizimimiz qanday ishlashini tushunishimiz kerak. Immun tizimimiz bizni kasalliklardan himoya qiladi. Unga infeksiya tushgach, u shu infeksiyaga qarshi kurashadi. Nomidan ayonki, immun tizimi bir yaxlit narsa emas, balki turli qismlardan tashkil topgan. Barchamizdagi tug'ma immun posbon virus, bakteriya yoki zamburug' infeksiyasiga duch kelganimizda ishga tushib ketadi. Bu bosqinchilarga qarshi tanamiz kimyoviy moddalar va oq qon hujayralarini chiqaradi. Lekin tanamiz muayyan virus yoki bakteriyaga mos ravishda ham javob qaytarishga qodir. Buning uchun u aksil tanalar, ya'ni virusga yopishib olib, uni hujayralarimizga kiritmaydigan oqsillar hamda shikastlangan hujayralarni aniqlab o'ldiradigan T hujayralarini ishlab chiqaradi. Ammo bunga vaqt kerak. Agar COVID-19 kabi yap-yangi yoki avval shaxsan hech uchratmagan virusga duch kelsangiz, tanangiz qanday javob berishni o'ylab topguncha sal ko'proq vaqt ketadi. Virusni uchratganingizdan keyin va sizda unga mos aksil tanalar ishlab chiqilgach, bu virus yana uchrasa, tanangiz unga qarshi jangga tayyor bo'ladi. Gap tanamiz ishlab chiqaradigan tabiiy immunitet haqida ketyapti. Lekin ayni shu prinsip vaksinalarni yaratishda ham qo'llaniladi. Ko'p vaksinalar tanamizga virusning kichik zararsiz qismini kiritadi. Bu esa kelajakda kasallanmay turib ham u virusni tanib olishimizga imkon beradi. Immunitet nafaqat bir odamda, balki bir guruh odamlarda ham paydo bo'lishi mumkin. Agar yetarlicha odam emlansa yoki tabiiy aksil tanalarni ishlab chiqarsa, virus aholi orasiga o'rnashib olishga qiynaladi. Bu poda immuniteti deb ham ataladi. Lekin, va bu kattagina lekin, ilk yuqtirishdan tug'ilgan yoki vaksinadan olingan aksil tanalar bizni bu kasallikdan butkul yoki bir umrga himoyalanganimizni anglatavermaydi. Ba'zi viruslar, masalan, qizamiq unutilmaydi. Unga chalinsangiz yoki emlansangiz, aksil tanalaringiz umrbod yashaydi va virusga qarshi juda yaxshi kurasha oladi. Lekin oddiy shamollashni keltirib chiqaradigan virusga o'xshaganlari tez unutiladi. Ular yaratgan aksil tanalar tez so'nib, hatto bir necha hafta o'tib ham yana shamollashingiz mumkin. Gripp kabi viruslar tez o'zgarib, immun tizimimizga chap bera oladi. Ammo bu koronavirus tez o'zgarayotgani, ya'ni mutatsiya bo'layotganiga hali isbot yo'q. Boshqa viruslar ikkisining o'rtasida, masalan, qoqshol. Unga qarshi vaksina kuchi 10 yilga yetadi. Bu koronavirus yangi bo'lgani uchun uning bu spektrdagi o'rni hozircha noma'lum. Kasallikning og'irligi va sizdagi aksil tanalar javobining kuchi o'rtasidagi nisbiylikni ham hali aniq bilmaymiz. Agar kimdir uni yengil o'tkazsa yoki hatto hech qanday alomatlarni namoyon qilmasa, odam virusga yana duch kelganda undan himoyalangan bo'ladimi? Ba'zi hollarda aksil tanalar sizni og'ir kasal bo'lishdan asrashi mumkin, lekin butkul kasal bo'lmaslikni kafolatlamaydi. Bularni aniqlash juda muhim. Bu ma'lumot yordamida odamlar qanday va qancha tez-tez emlanishi kerakligini bilib olishimiz mumkin. Hamda u bizga aksil tana testimiz pozitiv chiqqani virusdan immun yo immun emasligimizni anglatishini aniqlashimizga yordam beradi.